Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga Ramazon oyida roza tutganlar uchun quvvat bo'ladigan u sharoitda qilinadigan tabiiy konfetlar retseptini siz bilan bo'lishmoqchiman. Bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar ko'rib turganingizdek, mayiz, xurmo, turli xil yong'oqlar va birozgina limon soki kerak bo'ladi. Ularni barchasini blenderga yoki mixerovkaga solib, yaxshilab aralashtirib, bir xil massa bo'lguncha aralashtirib chiqarib olamiz. Bu konfetlarni nafaqat Ramazon oyida, balki yil bo'yi iste'mol qilib yursangiz, qamqonlik nimaligini butunlay unutasiz. Bu shirinlikka yana qo'shimcha qilib, birozgina asal va kunjutdan ham qo'shib yuborsangiz, alo ustiga alo nur bo'lar edi. Yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan so'ng, ularni yong'oqdek katalikda shakl berib olamiz va shundan so'ng kakaoga bulab olamiz. Bunday chiroyli tabiiy konfetlar bilan oila a'zolaringizni xursand qilasiz degan umiddaman. Yoqimli ishtaha.